Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Qo'qondagi agrotexnika do'konimizga yuzli ikki xil firmaga qarashli suv nasozlarimizdan kirib kelgan. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, qisqacha ma'lumot berib, narxlarni aytib o'tib ketamiz. Manzilimizni aytib o'tib ketamiz. Manzilimiz Qo'qonda, akalar. Kimga shunaqa yuzlik suv nasozlarimizdan kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib zakaz qilishlari mumkin. Xudo xohlasa, доставка larimiz bor, kelishilgan holda yetkazdirib beramiz. Unda biz birinchisidan boshladik, akalar. Bu Uragan firmasiga qarashli suv nasozimiz Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan, benzinli bo'ladi, o'sha katta motorli. Motorlarga keladigan bo'lsak, motorlar 1.90 bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, motorgacha o'yib yozib qo'yilgan, 15 ot kuchli 1.90, масса datchigacha qo'yilgan. Mabodo yog'i kamayib, ozayib, suyulib ketsa, avtomatik uzadi. Boklari ham o'sha katta boklardan qo'yilgan. Расход soatiga 8 grammdan 1 litrgacha bo'ladi, aka. Расход lari o'ta kam holatda. Bunimiz ручной zavod bo'ladi, bitta tortig'iga zavod bo'ladi. Ramalarni ham ko'rishlar mumkin, akalar, o'ta baquvvat holatda ishlangan. Filtrlari ham, глушитель lari ham anchagina katta глушитель dan qo'yilgan, hamma funksiyasi ishlaydi, ko'rishlar mumkin. Pastov, benzin, kran, gaz, xudo xohlasa, hammasi original holatda ishlangan. Ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, akalar, bularimiz ma'lumotlarni aytib o'tib ketamiz. Mana, motorlari 1.90, 7 metr chuqurlikdan suvni so'rib oladi. Уклон i 25 metr, soatiga, akalar, 80 tonna bemalol bunimiz suv chiqarib beraveradi. Uzoq masofasi 300 metrgacha bemalol suvni pajani olib ketsalaring bo'laveradi. Uka, buningni komplektida nima bor degan akalarimizga ham aytib o'tib ketamiz. Bunimizni komplektida, akalar, filtrlari, згон lari, сальник lari, хомут lari komplektida qo'shib beriladi. Undan keyin 30 metr yuzlik пожарный shlankasi ham komplekt holatida qo'yilib berdi. Narxlarni, akalar, o'ta aksiya narxlarga qo'ydik, tushirib qo'ydik. Do'konimizga kelib 2 700 000 so'mdan xarid qilishlaring mumkin. Uragan firmasiga qarashli komplektida 30 metr пожарный shlankasi, keyin o'ziga qarashli згон lari komplektida bo'ladi. Narxi 2 700 000 so'm. Videoga bittadan layk bosib, kanalga obuna bo'ldim degan klientlarimizga ham, xudo xohlasa, chegirmalarni qilib beramiz. Undan keyingi yuzlik nasozimi xuddi shu bilan bir xil, просто firmasi farq qiladi, xolos. Bunimiz ham 1.90 bo'ladi. Bunimizni ham komplektida, akalar, 30 metr shlankasi komplektida qo'shib beriladi. Bunimiz ham sifatlari o'ta ideal holatda ishlangan. Boklari ham 5 litrlik, kirchatkasini ichi чугун li variant bo'ladi, akalar. Buni ham ichi чугун li, buni ham чугун li bo'ladi. Ikkovini narxi bir xil, просто firmasida farq qiladi, xolos. Kimga shunaqa yuzlik suv nasozlarimizdan kerak bo'lsa, akalar, pastdagi nomerlarga telefon qilib zakaz qilishlari mumkin. Xudo xohlasa, оптом narxlarda qilib beramiz. Доставка larimiz bor, kelishilgan holda yetkazdirib beramiz.